Ehtiyot bo'lmaysizmi? Nima qilyapsiz? Ertan menda asabni buzdingiz. O'zi 3-4 kunlik umrim qolgan bo'lsa. Ha, manga nima, o'lsang o'lib ketolmaysanmi? E? Assalomu alaykum. Tog'a, kafanliklar sizdanmi? Tog'a, sizga gapiryapman, eshitmayapsizmi? Ye, uzr o'g'lim. Qulog'im ichi eshitmaydi, azmirroq ozgina. Qulog'ingiz yaxshi eshitmasa, apparat taqib oling. Yarim soatdan beri turibman. Nima bo'lyapti ertanman desalarga? Necha metr kafanlik ketadi bitta odamga? Ha, avvalo uzr. 25 metr material ketadi. O'lchang bo'lmasan 25 metr. Xo'p, xo'p, xo'p. Tog'a, yaxshisidanmi? Yumshoqrog'idan bering. Kimga o'zi? O'zimga doktorlar 3-4 kunlik umringiz qoldi dedi. Olib qo'yay shuna narsalarni. Eng yaxshisidan bering. Avvalo Alloh shifo bersin ukam. Buni kiyganlarni birortasi yoqmadi demagan. Almashtirib bering deb qaytarib ham olib kelmagan. Bu dunyoda hamma narsani garantiyasi bor, lekin buni kafanlikni garantiyasi yo'q. Buni kiygan odam qaytib kelmaydi bolam. Yaxshisidan so'rading-a? Eng yaxshisi kiyishdan oldin kiyishga tayyorgarlik ko'rish. Mana Qancha bo'ldi? 220 ming bo'ldi. Rahmat. Tayyorgarlik ko'rdimmi? Ko'rmadimmi, bilmadimu. Oxirgi libos hech qancha pul bo'lmasa.